Zafar, niye qorong'ida o'tiribsan? Chiroqni yoqmang. Zafar, Zafar. Aka, siz haq edingiz. Doim haq bo'lgansiz. O'shanda gapingizga quloq solishim kerak ekan. Lekin uni o'rniga siz ko'nglingizni og'ritdim. Aka, yaxshimisiz? Ha, ke o'tir. Senda ikki og'iz gapim bor edi. Sal shoshayotgandim, ja muhim bo'lmasa agar ishlarimni bitirib kelsam, keyinroq gaplashsak. Juda ham muhim gap edi. Nima gap, tinchlikmi? Oxirgi payt kelin bilan juda ko'p tortishyapsan. Aka, Gapimni eshit. Nega? Nima sababdan buncha janjal? o'zini ko'rmaysizmi? Har doim uyga kelsam, bizga kam vaqt ajratasiz, bolalarga qaramaysiz deb miyamni yeb tashadi. Bir tomondan u to'g'ri aytyapti. Oxir paytlar oilang borligini umuman unutib qo'yding. Aka, bu gapni hamma gapirsam siz gapirmasangiz bo'lardi. Erkak kishi bo'lib siz tushunsangiz bo'ladi-yu. Ertalabdan kechgacha shularni deb ishlab yuribman. Xo'p, ishlayotgan ekansan. Ish o'z yo'liga. Lekin ularga ham ozroq vaqt ajratsang bo'lardi. Pul topish kerak. Lekin odamzodga birinchi navbatda mehr kerak-ku. Aka, nimalar deyapsiz? Nima? Men ularga mehr bermayapmanmi? Nima qilayotgan bo'lsam shular uchun qilyapman, aka. Zafar, sen ishga sho'ng'ib, oilangni unutib qo'yma. Qizingga ham ozgina vaqt ajrat. Aka, nasihatlaringizni qo'ysangiz-chi hozir. Shoshib turgan paytda topgan mavzuyingizni qarang. Hamma sharoit qilib bergan bo'lsam, nima qilish kerak deysiz? Bundan ortiq bo'lmaydi-yu, aka. Zafar, bu dunyoda bitta sen ishli odam emassan. Hamma ishlaydi. Men ham ishlayman. Lekin oilamga har doim vaqt topaman. Aka, ish bilan ishning farqi bor. Qanaqa farq ekan, biz bilmagan. Aka, xafa bo'lmang-u, mana shu ertalabdan kechgacha ishlayotganim uchun har kuni ertalab o'zimni mashinamda ketyapman. Siz mana shunaqa mehribonligingiz uchun Bo'ldi aka, men tashqarida ertalab turaman ishga bo'lmasa. avtobusda gaplashamiz. Farq kerakmi sizga? Mana farq. Aka, men biznes qilaman. Tirikchilik qilmayman. Zafar, Hissiyotlarga berilib ishlab bo'lmaydi, aka. Xafa bo'lmang mendan. Ishlarim ko'p. Gapingiz bo'lsa, ishxonaga o'tsangiz yana bir bafurji gaplashamiz. Hozir bola chaqalarning oldida tortishib o'tirmaylik, iltimos sizdan. Xafa bo'lmang, gaplashamiz. Mayli. o'zingni ayblayverma. Hammani o'zini haqiqati bor. Ukajon, hayot to'xtab qolgani yo'q. Shunday ekan o'zingni qo'lga ol. Hali bir quchoq farzandlaring bo'ladi. Hali men aytdi deysan. Bu kunlarni ko'rmaganday bo'lib ketasan. O'zimga kela olmayapman, aka.
qizimiz jonsiz tanasini o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Haligacha uni jonsiz oppoq yuzlari, qo'lchalari ko'z oldimdan ketmayapti aka. Hammayam o'zimda. Qizginam tirikligida bir marta ham unga mehr bermabman. Bir marta ham biror joyga bormabman. Inson biror qadrli narsasini yo'qotib qo'ygandan keyin qadriga yetar ekan. Zafar, ukajon, o'zingni qo'lga ol. Sen o'zingni qo'lga olmasang, ayoling qanaqa qilib o'zini qo'lga oladi? Hayot hali oldinda. Ko'rmaganday bo'lib ketasan. Onam seni har kuni ko'rib, ezilib ketdilar. Iltimos ukajon, o'zingni qo'lga ol.